Orqasidan ko'rinish. 65 mingdan tanlab olishga hech narsa yetmaydi. Bu birinchi загон imiz. Ikkinchi, uchinchi загон imiz 68 ming xayri bor. Mana bular 65 mingdan ketaverasiz. Manzilimiz Toshkent viloyati, do'stlar. Bo'stonliq tumani, Yangi Ovul degan joydamiz. Ch. Qani, ch. Давай. Turmaydi ham. Ch. Yot tur. Bismillahirrohmanirrohim. Hop. Mana. Ichida yurishi o'zi vahima. Mana yotish, qarang. Haqiqiy original ovqatni yegan ichgani yem bilan boqilgan. Juda ham katta fermadamiz. Mashalloh deb ketinglar. Kommentariyaga otasiga rahmat. Bizga ham nasib qilsin desanglar, Allohga oson. Mana. Biz Farm o'zlarini Instagramda kanallarini ulab ketamiz, o'tib obuna bo'lishinglar mumkin. Ehson qiluvchilar diqqatiga, o'rtoqlar. Tanlagan buqangizni bir oy desangiz, bir oy boqib beramiz. O'sha kuni, masalan, 2501 raqam tanlab ketib, seriyasini yozib olsanglar, qo'linglar bilan краска sepib qo'yasizlar. Hozir 900 kilo chiqsa, shu bir oydan keyin 910 kilo bo'lsa, shu 910 kiloga 65 mingdan pulini sanab berasizlar. Savdo qilasizlar. 64 mingdan bitsa ham bir oy boqib berishadi. Chiqqan вес iga pul sanaysizlar.